Jo Bayden Tolibonni ogohlantirdi. Assalomu alaykum, hurmatli xabarlar olami kanali kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. AQSh prezidenti Jo Bayden Tolibon harakatiga Afg'onistondagi amerikalik xodimlar hayoti xavf ostida qoladigan bo'lsa, harbiy javob qaytarilishini ma'lum qildi. Ular tomonidan Afg'oniston hududidagi AQSh xodimlari yoki missiyamizni xavfga qo'yadigan harakat sodir etilsa, Amerikaning tezkor va qat'iy harbiy javobi bilan kutib olinadi, deyiladi Baydenning bayonotida. AQSh prezidenti Tolibonning Dohadagi vakillari bu haqida ogohlantirilganini ham qo'shimcha qildi. Avvalroq AQSh Qobuldagi diplomatlarni evakuatsiya qilishni boshlagani xabar qilingandi. Bu operatsiya uchun Pentagon Qobulga 5000 nafar askar yuborgan. Hozirda AQSh xodimlarining evakuatsiyasi davom etmoqda. AQShning Kobuldagi elchixonasining asosiy xodimlaridan iborat guruhdan boshqasi barchasi keyingi 36 soat ichida xavfsiz joyga evakuatsiya qiladi. Amerikaning Afg'onistondagi barcha diplomatlari 31 avgustgacha mamlakatni to'liq tark etadi, deyiladi xabarda.